olib kelib tashardi, bizda 4,5 oy paxtada bo'lardi. Maktabda 11 yil o'qiganman, lekin hayotda men 7 yil o'qiganman. 4,5 oy har yili paxtada bo'lardik. Uydagilar kelib ko'rolmasdi. Sharoitimiz, yumshoq aytganda, ko'rganlar biladi, eshitganlar biladi, lekin uni aytsa ham hech kim ishonmaydi. Bu sharoitda yashash mumkinligi. Yashaganmiz shu sharoitda. Nechta avlod ilmdan, bilimdan qolib ketgan. 100 yil biz paxtani haqiqatan kishanida bo'lganmiz. Biz paxta uchun yashaganmiz. Hech qachon paxta biz uchun xizmat qilmagan, biz paxta uchun. Agar na o'ylab qarasangiz, bu 100 yil davomida bu bizning xalqimizning DNKsiga, qon-qoniga singib ketgan. Bu soha mamlakatni boy qiladi degan bir g'oyani singdirilgan. Lekin pallaning ikkinchi tomonini hech kim qaramagan, hech kim o'ylamagan. Lekin meni o'ylashimcha, muhtaram prezidentimiz shu paytda bilganlar, ich-ichidan majbur biz mana shunaqa qilishga degan joylari ham bo'lgan. U juda emotsional dalada to'xtab, bolalarni ko'rib, qo'llarini isitib aytgan joylari bo'lgan ekan. Ya'ni bu odamda ich-ichida bir kun kelib o'zgartiraman, albatta o'zgartiraman degan bir xohishlari, irodalari bo'lgan va birinchi imkoniyatda qo'l qo'yib aytadi 8 million odam. Bu juda katta raqam, juda katta. Ular 4 oy, 5 oy faqat paxta bilan shug'ullangan. Bolalar maktabga qolib ketgan, ilm olishlari jarayonlar to'xtagan, boshqa sohalar muzlagan. Faqat shu bizni o'sha paytda milliy boyligimiz degan, ya'ni pallani bu tomonida og'ir nima sarf xarajatimiz yo'qotishlar bo'ldi. Shuni bilganlar, hammadan yaxshi bilganlar. O'zbek paxtachiligi qanaqa transformatsiya bo'ldi va buni nima uchun biz tarixiy deb atashimiz kerak? 100 yil shakllanib borgan, odat bo'lib qolgan narsani muhtaram prezidentimiz revolyutsion islohot bilan 2 yil ichida o'zgartirganlari o'zi bu juda katta qadam. Hech qaysi davlatda bo'lmagan. Davlat rahbarimiz boshchiligida juda kuchli, muvaffaqiyatli deb o'ylayman, muvaffaqiyatli islohotlar bo'lgan. O'sha paytda tafakkurimizga sig'magan, biz davlat monopoliyasiga endi tadbirkorlarni manfaatli qilib yo'nalishni kirgizib, imkoniyat yaratib beriladi, sharoit yaratib beriladi deb o'ylaganmiz xolos. Vaholanki buni tagida bu juda chuqur ildizi bor, chuqur 100 yil oldinga ta'sir qiluvchi omillari ko'pdir. Men o'ylayman, bu juda revolyutsion katta o'zgarish butun davlat harakatiga. Bolalar mehnatini olib tashladik, majburiy mehnatni olib tashladik. Nufuzli katta xalqaro tashkilotlar o'sha bizga boykot e'lon qilgan. Bizni 13 yil umuman dunyo savdo zanjiridan chiqarib yuborgan tashkilotlar o'zlari kelib Toshkentda katta konferensiya tan olib e'lon qildi. Haqiqiy iqtisodiyot, bozor iqtisodining kuchi ishlashni boshladi va minglab korxonalar paydo bo'ldi, ish joylari yaratildi. Biz dunyo miqyosida raqobatdosh bo'ldik. Bizni O'zbekiston degan nomimizni tekstil sohasida, ayniqsa to'qimachilik sohasida dunyo eshitib tan olishni boshladi. Bu juda katta o'zgarish. Bu 100 yil qatta, 3 yil, 4 yilda ichidagi bo'lgan o'zgarishlar qatta. Bu juda katta farq o'rnatyapmiz. Shuning orqasidan maydonimiz kamaygan bo'lsa ham paxtachilik maydonimiz, lekin hosildorlik juda keskin ko'tarilgan, sifat ko'tarilgan. 12 ming tonna 2015-yili bo'lgan bo'lsa, 10 yildan keyin bu 3 barobar, 3,5 barobar ko'p bo'lgan. Hajm bu yerda maydoni kamaygan. Butun tuman 18 ming tonna 100 reja qo'yilgan bo'lsa, 21 ming tonna biz ortig'i bilan planda yopganmiz. O'sha birinchi yili 1 yil oldin 12 ming tonna bilan plan yopilgan ekan. Endi 12 ming tonna qatta 21 ming tonna. O'sha paytda 12-15 sentner, 20 sentrga bormaydigan hosildorlik bo'lsa, hozirgi kunga kelganda 45 sentner olmasa, biz fermerlarimiz paxta ekmaydi. Endi o'ylayman, 3 barobar oshirish oxirgi 4 yil, 5 yil ichida bu juda katta izlanish, mashaqqat, juda katta mehnatning orqasida. Bitta bu bizning mehnatimiz, bu fermerlar o'zlari ham manfaati paydo bo'lgan, qiziqish paydo bo'lgan. Chunki shuning orqasidan ular moddiy manfaatdor bo'lgan, o'zlarini farzandlarini o'qitishni boshlagan, yangi texnologiyalarga qiziqishni boshlagan. Shu turtki shu natijaga olib kelgan. Dehqonni kosasi qanchalik oqardi? Dehqonni kosasi oqargani bu fakt. Vaqtida pulini olmagan, vaqtida topgan pulini surunkali qarzdor bo'lib chiqqan. Minusga ishlagan. Faqat minusga ishlagan, iloji yo'qligidan ishlagan. Lekin bu sharoitni ko'rishgan, qiynalgan, qiyinchilik ular uchun bu odatiy hol bo'lgan. Endi shu paytdagi davlat belgilagan narx bilan hozirgi bozor narxi paxta yetishtirish 5 barobar o'sgan, 5-6 barobar o'sgan. Ya'ni shijoat paydo bo'ldi, energiya paydo bo'ldi. Qo'shtepa ham o'zgarib ketdi. Qo'shtepa 5-toifa tumanga kirardi.
bir dona ishlab chiqarishi ham yo'q. Bitta Eng remont og'ir hudud. eng og'ir hudud, eng depressiv hudud deydi. U aholisi bu yerdan chiqib ketishga harakat qilgan. Endi yana bir marta aytaman, muhtaram prezidentimiz qilib bergan sharoitlari, bergan daldalari, ko'maklari orqali biz misol birinchi ishlab chiqarish ochganmiz, ikkinchi korxona bizni hamkasblarimiz bizni atrofimizda ochishni boshladi. Shu bilan hozirgi kunga kelib Qo'shtepa tumani 3-toifaga chiqdi, ya'ni shahar darajasiga chiqdi. Qaysi ma'noda bu rivojlanish juda keskin. Ilgari zamonda Qo'shtepada juda kam oliy ta'limga kirgan maktab bitiruvchilar hozir 60-70% hammasi oliy ta'limga kirishadi. Juda katta natija. Bu juda katta, ya'ni ilmga intilish, chanqoqlik, rivojlanish. Faqat mehnat o'zini ustida ishlash. Shuni qilsa, albatta bu rivojlanish bo'laveradi. Ishlab chiqarishimizni o'zimizda hozir 4,5 ta ish joyi yaratilgan Qo'shtepa tumanida. Tayyor mahsulot zanjirini yana ham ko'paytiramiz, chunki bizda aholi zich, aholi ishga chanqoq ayollarimiz. Endi nima berdi deganingizda, albatta ish joyi yaratildi. Bu ijtimoiy muhit o'zgardi. Ayollarda yashash sharoitlari, dunyoqarashi, mana shu bizning tikuvchilik fabrikamizda 1000 tadan oshiq hozir ayollar ishlaydi. Umrida hech qayerda ishlamagan ayollar. Maktabni bitirgan, turmushga chiqqan, shu bilan uyda o'tirgan. Shularda imkoniyat paydo bo'ldi. Ular haqiqatan o'zlari dugonalari bilan mahalladoshlarini mana shu kelib ishlashadi. O'zini bolalarini rivojlantirishga harakat qilishadi. Repetitorga pul to'playman, oyligimni shunga olib boraman deydi. Nimaga? Farzandim ingliz tilini bilsin, matematikani bilsin. Klaster tizimini eng katta bitta yutuqlardan bittasi bu bizning ijtimoiy hayotimizni, muhitimizni, ayniqsa ayollar, qishloq zonadagi ayollarni keskin o'zgartirgan. Odamlarni energiyasini yurg'izilganligi bu klasterlar tizimining eng katta yutuqlaridan bittasi deb o'ylayman. Avvallari bu qo'llar paxta terar edi. Biz televizorlarda ko'rib shunday korxonalarda biz havas qilar edik. Mana Qo'shtepa tumanida ham shunday korxona ochildi. Bu qo'llar faqat paxta terish uchun yaralmagan ekan. Bu qo'llar bilan biz milliy brendimizni yaratyapmiz. Bunaqa korxonalarni biz orzu qilar edik. Prezidentimiz ishonch bildirib tashabbus bilan shunday korxonalar yaratildi. Biz mana faxrlanamiz bunday korxonada ishlayotganimizdan. Prezidentimiz bizni ayollarning qadrini, qaddini ko'tardi. Avvallari yig'loqi Madina bo'lgan, hozir u Madinadan asar ham yo'q. Hozir prezidentimiz bu korxona menga kuch berdi. O'zimga bo'lgan ishonchim yanada oshdi. Oldinlari o'qituvlarda, issiqlarda ishlardik, tashqarida issiqlarda paxta terganmiz. Boshqa ish bo'lmaganda endi dalalarga chiqqanmiz, ketmon chopganmiz, issiqlarda meva terganmiz, ashuna ishlar qilganmiz. Mana endi bilsak, bunaqa chiroyli joylar, chiroyli korxonalar bor ekan, ayollarga o'tib ketamiz shekilli deb o'ylardik-da, endi mana Allohga shukr, yo'q, bizga ham bor ekan, mana chiroyli bo'lib, kuyib pishmasdan, hali qoraymasdan, etimiz kuymasdan ishlasak ham bo'lar ekan. Shuning uchun prezidentimizga katta rahmat. Shunaqa barakalikka olgan pullarimizda mana qizimni chiqardim yaqinda, seplar qildik, Allohga shukr, to'y qildik. Yetyapti hammasiga, barakasini berib Alloh yashasa bo'lar ekan-ku, mana ishlasa bo'lar ekan-ku. Shunaqa barakali, shunaqa mazza ekanki, prezidentimizga rahmat. Agar mashinchalik prezident o'ylab ayollarni ish bilan band qilishni o'ylamaganlarida qanday bo'lar edi? Hali ham ashqaloq nimada qolib ketarmidik. Bizga shunaqa sharoitlarni yaratib berayotgani uchun prezidentimizga ming rahmat aytaman. Borlariga shukr, umrlari uzoq bo'lsin. Oldin men Rossiyada ishlaganman, Krasnodar shahrida ishlaganman. Lekin biz podvalda ishlardik, qo'limizda ish bichardik. Arzimagan oylik uchun kechasi bilan ishlardik. Baka ishga kelganimda men bu ishxonani ko'rib turib, rosa ham orzuyimda ishxonaga erishdim deb o'ylaganman men. Bat sharoitlari juda ham yaxshi. Musofirchilikdan non topish juda ham qiyin. Men hozir prezidentimizga shunaqa bizga sharoit qilib berganiga, shunaqa korxonalar ochganiga men rosa rahmat aytaman prezidentimizga. Men shunaqa qadrliligimni his qilyapmanki, 15-20 kilometr uzoqlikdan bizni o'zi olib ketib, o'zi olib keladi bizni avtobus. Bitta insonga qadr shunchalik bo'ladi. Men shunaqa ishlashdan, shunaqa nima sharoit bo'lishidan men juda ma'rulanaman va xursand bo'laman men. Shu 4,5 ming ta odamga bir oylik maosh uchun umumiy qancha mablag' sarflaysizlar? 4,5 ming ta odamga biz dollarda olib qarasak 1,5 million dollar, 20 milliardcha pul sarf qilamiz. Bir oyda. Bir oyda. Bir oyda 1,5 million dollar qo'shtepaliklarni to'qimachilik soha uyga kirib boryapti deganda, bu qora qozonni qaynashiga sabab bo'lyapti degan. Bitta paxta to'qimachilik klasterini misolida davlatimiz rahbari o'ylagan, maqsad qilgan rejasi qanchalik buyuk bo'lganini shu bitta raqam o'zi ham bildirib turibdi-da, aynatib turibdi. Shu faoliyatimizni boshlaganimizdan beri umuman Farg'ona viloyatida
550 milliardlik 50 million dollardan oshiq soliqni o'zini to'lagan. Bu nol yo'q joydan 3-4 yil ichida paydo bo'lib shuncha to'langan mablag'. Bu imkoniyatlar muhtaram prezident yaratib bergan. Biz shu imkoniyatlarni to'g'ri yo'naltirganmiz. Mana shu 4 ta sanoat korxonasi 60 yilda qurilmagan narsa 5 yilda qurildi. Korxonalarni ko'rib shaharga kelib qoldim biz. Shahardan chiqqaningizni esingizdan chiqarib qo'yadi. Katta shijoat, katta energiya. Buni yana bir marta aytaman, muallifi muhtaram prezidentimiz bizga kuch bergan, dalda bergan, har doim qo'llab-quvvatlagan. Har xil issiq sovuq paytlari bo'lgan. O'shanda o'zlari shaxsan qo'llab-quvvatlagan paytlari bu bizga juda kuch beradi. Bundan ham katta loyiha qilishga kuch beradi. Maqsad tayyor mahsulotga 90% ga chiqarish. Qo'shtepa tumanidagi aholining 70% maktab bitiruvchilar oliy ta'limga kirishadi. Bu tasavvur qilib bo'lmaydigan raqamlar. Bu nimadan dalil? Ya'ni yangi bilimga, yangilikka, ilmga, ta'limga intilish kuchli. Muhtaram prezidentimizga deyarli 10 mingtalik jamoamiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Yana ko'p yillar bizga yo'lboshchi bo'lib, yurtboshi bo'lib energiya bersinlar. Yana katta zafarlarga, marralarda olaylik. Yana katta muvaffaqiyatlar bilan muhtaram prezidentimizni xursand qilaylik.